بسم الله الرحمن الرحيم. Mana buni toy marbuta deyiladi. Bu nima edi? Muannaslik alomati edi, to'g'rimi? Xo'p. Hadza talibun. Bu talaba. Ani endi biz bu o'g'il bola talaba. Qiz bola talabaga aylantirmoqchi bo'lsak, oxiriga mana buni qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi mana. Hazihi faqat hazihi ni ham keltiramiz bunga mos bo'lish uchun. Hazihi talibatun ulim ismini ulab qo'yamiz. Hazihi talibatun bu talaba qiz. Ana hazihi talibatun mana bunday holatda yoziladi. Bu talaba qiz degani. Tushunarli? Talibun o'g'il bola talaba. Mana buni oxiriga, ya'ni buni oxiriga buni qo'ysak, shunda qiz bola talaba qiz bo'lib qoladi. Haza tabibun bu shifokor. Shifokor erkaki, ana endi shifokor ayol demoqchi bo'lsak, oxiriga mana buni qo'shib qo'yamiz. Hazihi tabibatun mana bunday holatda keladi. Hazihi tabibatun bu shifokor ayol. Tushunarli? Ana shifokor ayol demoqchi bo'lsak, mana bu shifokor erkakni yoniga mana bu toy marbutani qo'shib qo'yamiz, bo'ldi. Shunda muannasga aylanadi. Va shu bilan birga bu muannas bo'lgani uchun bunga ham muannas kelish kerak, hazihiga ham. Haza muslimun bu musulmon erkak yigit, ya'ni musulmon kishi, erkak kishi. Ana endi muslima ayol demoqchi bo'lsak, hazihi muslimatun, mana hazihi muslimatun. Mana oxirga toy marbuta qo'shib qo'ysak, bu qiz bolaga aylanadi. Shunda bu muslima qiz bo'ladi. Haza kabirun, bu katta, mana. Hazihi kabiratun, mana hazihi kabiratun. Bu yerda endi r o'zidan keyingi qo'l bermaydi, shuning uchun aloqada yozamiz. Bu aloqada shakli, bu qo'shiladigan shakli. Xo'p. Shunda nima bo'ldi? Hazihi kabiratun. Oxirgi toy marbutani qo'shdik va muannas ismga aylantirdik. Eslab qolamiz. Bir ismni muannas qilmoqchi bo'lsak, oxiriga toy marbuta qo'shamiz. Mana shunday o'xshagan ismlarga, masalan, sog'irun, sog'iratun bor, kichik-kichkina qiz. Qosirun, qosiratun, tovilun, tovilatun, jamilun, jamilatun, shunga o'xshash. Bugungi darsimiz shundan iborat.